Davom etamiz. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi tomonidan O'zdav karantin inspeksiyasida Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqining o'simliklar karantini, fitosanitar va veterinar nazorati talablaridan kelib chiqib, mavjud to'siqlarni bartaraf etish mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Ta'kidlangandek, Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqida o'simliklar karantini, fitosanitar va veterinar nazoratni amalga oshirish bo'yicha Yevroosiyo komissiyasiga keng vakolatlarni berish tendensiyasi kuzatilmoqda. Bu bilan o'simliklar karantini, sanitar va fitosanitar choralarini qo'llash talab etiladigan mahsulotlar ro'yxati shakllantirilmoqda. Ularga qo'yiladigan talablar belgilanmoqda. Muvofiqlikni baholash tartibi va shaklini tasdiqlash, Yevroittifoqqa a'zo davlatlarning bu boradagi o'zaro hamkorlik qilish tartibi o'rnatilyapti. 2020-yilda mamlakatimizdagi qishloq xo'jalik eksport mahsulotlarining 80% Yevroosiyo ittifoqiga a'zo mamlakatlarga eksport qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, bugungi kunda mana shu eksport import masalalarida qilishimiz lozim bo'lgan bir qator masalalar to'xtalib o'tildi. Jumladan, qonunchilik sohasida normativ hujjatlarni yanada takomillashtirish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Davra suhbati yakunida ushbu masala yuzasidan tegishli qaror qabul qilindi.